salonda qilinadigan protseduralardan kesib tikishyapti-yu o'sha. Uddalaydigani ham bor. Men o'zim hayron qolganman. Ismini aytmayman kimligini, lekin o'sha qizga, конечно, tavsiya berardim. Prям o'qisin, xirurg bo'lsin. Talant, zo'r talantli qizcha. Ko'p holatlarda biz nimani ko'ramiz? Biz kiloidni rubetslarni ko'ramiz. Bu ipni yechgandan keyin degani bu rezultat 100% degani emas. Keyinchalik rezultati bor. Bora-bora shrammi kattalashishi, kiloid bo'lishlari bor. Bunaqa narsalar ko'plab chiqmaydi, конечно. Milliontadan bitta ikkitasi chiqadi. Hozirgi paytda ko'payib ketyapti. Mana Instagram hozir eng shunaqa joy bo'lib qolgan, распространение informatsiyada kerak emas narsalar hammasi chiqyapti-ku Instagramga. Bizda hammada ilmi kuchli degani, bilimi kuchli degani emas-ku. Основная massa unchalik informatsiyaga boy emas. Например, men bormasdim, qilmasdim. Salonga точно bormasdim. И даже mana biz klinikada ishlaymiz-ku, даже klinikamizda kosmetolog qilsa, unga ham bormasdim. O'zim qovog'imni xirurgda oldirganman. Shu kesadigan joyi bo'lsa, xirurg kesish kerak. Joyida.